assalomu alaykum assalomu alaykum birodar azizlar inson yashashi uchun nafaqat mol mulk yoki bo'lmasa o'sha uh, hayot uchun zarur bo'lgan ashyo maishiy xizmat avtomobillari yo boshqalardan tashqari inson uchun zarur narsalar ham bor bu nima bu o'zimizning qadimiy asora asoriy atiqa va boshqa inson hayoti uchun zarur bo'lgan salomatlik ham kerak ekan birodarar azizlar mana uh, ko'pincha mana nimalarda ko'rasiz boshqa bo'lasiz hattoki avtomobilning bu avtomobil boshqarish uchun ham nihoyatda aql kerak va o' uh, o'ziga uz yarasha eslab qolish qobiliyatlari ham kerak ekan mana bu shu uh, sohada mana qancha bir uh, ko'plab xazini kitoblaridan bir oz mutolaa qilgan bo'ldim va ovozli holatda uni yozib telegram kanalimizda qoldirdim eng qizig'i yuzlab yuzlab odam haligilarni ko'rishdi bir oz xursand bo'ldim ko'plar esa unga umuman kommentariya ham yozishgani yo'q bu kim edi deb ko'plar e, acayip, bir ajoyib bir savollar berishadi xazina to'g'risida savol bersangiz bu olim to'g'rilarida yozuvchi to'g'rilarida hech kim hech narsa bilmaydi ammo farg'ona tong otguncha ashulalarni eshitganmisiz desangiz eshitganmiz deyishadi kim yozganligi bilan ularni ishi yo'q bu xazini janoblarining yozgan o'sha ashulalari ya'ni g'azallaridan misol xolos ko'p o'sha agar ko'pchilikka ma'qul bo'lganda edi man bu g'azallarni aytishda davom etardim demak bu unchalik ma'qul bo'lmadi demak bu sohani ham to'xtatar ekanman o'zim uchun kerakligini bildim hozircha xalqimiz bunaqangi g'azallarga zarur emas kerakmasligini xalqimiz uchun kerakmasligini tushunib yetdim demak birodarlar azizlar agar shu g'azallar kerak bir ma'qul bo'lgan bo'lsa bir ozgina kommentariyada yozardingiz degan mehnatimga bir oz bo'lsada bir baho berardingiz hozir mana shu avtomobillarning u'chun uh, eslash qobiliyati nimaga zarurligini man eslatar ekanman mana o'zim uh, ko'p holatlarda uh, eslab qolish qobiliyati menda juda ham pasaygan paytlar bo'lgan shu uh, paytlarda o'sha miyani uh, xuddi nimani singarin hali kuch quvvatni tarbiyalagandek mashq qildirgandek ham mashq qilish holatlarini takror takror qildim oqibatda mana e'tibor berasizlar anchagina eslash qobiliyatim gapirish fikrlarim nutqlarim va shevalarim hattoki o'zgartirishga erishdim bu mening uchun faxrlanarli holat bo'ldi agar kimda kim mana shu holatlarni ishtadigan o'z muxlislarim shu holatni o'zlarida ham shu holatlarni sezishsa fikr va mulohazalarni kommentariyada yozadilar va qanday qilib aqlni sozlash eslab qolish holatlarini yana qayta tiklash e, sohasida ularga ham maslahatlarim zarur bo'lsa ularga ham berardim demak e, bu tabobat nimasini ham bir oz shu sohaga qo'shsam e'tirozlaringiz qanday bo'larkan degan umidda bularni yozib qoldirdim birodar azizlar mana shu qaytar ekanmiz yana o boz shogirdlarimizga boshqa nimalarga qayta qayta aytaman mana shu asboblarni olib keldik olib kelgan asboblarimiz hozir sotuvda bor o'sha asbob bo'lgandan keyin ba'zi bir shogirdlar yoki o'zimiz bilme, bilib bilmagan holatlarda ularning nosozlik holatlarini keltirib chiqarishimiz ehtiyotsizlik oqibatlarida ba'zida bir sinish oqibatlari ham bo'ladi bu holatlarda biz ularning ehtiyot qismlarini yetkazib berishga va kafolatlaymiz va soz holatga yana qaytadan kelishiga yordam beramiz bizdan sotib oling وألبطة بندب شايمون بلمايسيس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.